biz Bobur shaxsiyatini nima uchun bu qadar yaxshi bilamiz? Aynan Bobur nomi sababli yaxshi bilamiz. Bobur nomi bizga Zahiriddin Muhammad Boburning romantik fe'l-atvorini, shijoatini, mardligini, halolligini, rostgo'yligini, iymon e'tiqodini bizga ochib beradigan manba hisoblanadi. Agar Bobur nomi bo'lmaganida edi, bugun Zahiriddin Muhammad Bobur degan shaxsiyatni ehtimol tarix sahnasida juda bir xira tasavvur qilgan bo'lar edik. Va Boburnoma bizga fanning juda ko'plab sohalari haqida mukammal ma'lumot beruvchi manba bo'lish bilan birga 15-asr Movarounnahr Hindiston va Xuroson xalqlarining tafakkur tarzi haqida ham, hayot tarzi haqida ham bizga ishonchli ma'lumotlarni beradi. Misol, agar biror bir shoirning o'sha davr hayotiga mansub, o'sha davr hayotini hikoya qiluvchi asarini o'qisangiz, deylik Alisher Navoiy yoki boshqa bir shoirning, albatta u yerda bir shoirona takalluf, keyin mubolag'a yoki shunga o'xshagan holatlarni ko'rasiz. Yoki biror bir tarixchini ko'rsangiz, albatta o'z zamonasining podshohini ko'proq ulug'laydi. Buni xato kamchiliklar haqida gap bo'lishi mumkin emas. Yoki ayollar haqida yozishga o'z davrida, ana shu davrdagi barcha tarixchilar, shoirlar va boshqa qalamkashlar jur'at etishmagan. Chunki biz bu narsani ko'rsak, bunday aynan ayollar mavzusida Boburdan tashqari boshqa zamondoshlarining bitiklarida dadil yoki bir ochiq ma'lumotlarni topolmaymiz. Ammo Bobur nomi aynan podshoh tomonidan yozilgani uchun ham birinchidan takallufdan xoli. Ya'ni Bobur hech kimning oldida qarzi yo'q. Kimgadir boshi egik emas, shuning uchun u qo'rqmasdan xohlasa podshohlar haqida, xohlasa malikalar haqida, shayxul islomlar haqida, shoirlar haqida, vazir va amirlar haqida bemalol fikr yurita oladi. Bu demak asariga xos bo'lgan birinchi muhim xususiyatlardan biri. Ikkinchidan, Bobur rostgo'y podshoh. U raqiblarini, xato kamchiliklarini, do'stlarini, o'zi bilgan odamlarning ruhiy, ma'naviy portretini chizib bizga taqdim qilar ekan, ularning nuqsonlarini aytish bilan birga o'zini ham nuqsonlarini aytishdan tortinmaydi. U nuqsonlar deylik, o'zining shaxsiy hayotiga oid bo'lsin, xarakteri, tabiatiga oid bo'lsin va hattoki hukm qilishda, farmonlar berishda, saltanat yuritishda, qo'shin tuzishda yo'l qo'ygan xatolarini barchasini ochiqlik bilan, samimiyat bilan tan oladi. Shuning uchun bo'lsa kerak, Bobur nomani tarjimonlaridan bo'lgan bir ayol, agar Bobur hayot bo'lganda albatta unga turmushga chiqardim deb aytadi. Ya'ni Bobur o'zidan bir necha yil keyingi insonlarning qalbiga ham xuddi uning eng yaqin insoni kabi kirib borishni uddalagan bir podshoh edi. Bobur nomani varaqlar ekanmiz, dastlab uning umumiy uslubi haqida ma'lumot olishimiz kerak. Dastavval 1494-95-yildagi voqealar bayoni bilan boshlanadi Bobur nomi. Bilasiz, Tengri taoloning inoyati Sarvar on koinot sallallohu alayhi vasallam va Chahariyor bosafolarning himmati bilan 12 yoshimda podshoh bo'ldim deydi. Ana shundan keyin u Farg'ona viloyatida podshoh bo'lganini aytgandan so'ng Farg'onaning joylashuvi, uning jo'rofiy o'rni, nechta qasabasi, nechta shahri bor, suvi, tog'i, havosi hammasi haqida bizga batafsil ma'lumot beradi. Endi Farg'onani podshohi kim edi? Bobur edi. Boburning otasi Umar shayx edi va birinchi bo'lib turib Umar shayx mirzo haqida Bobur batafsil ma'lumot beradi. Umar shayx mirzoning demak viloyati Farg'ona viloyati edi. Kim bergan uni batafsil bayon qilgandan so'ng farzandlari to'xtaladi endi. Farzandlariga nechta farzand qolgan hammasini aytadi. Ana shu nuqtadan boshlab biz Boburnomadagi ilk ayollar tasviriga uchraymiz. Umar shayx mirzoning katta qizi Xonzoda begim edi. Demak 3ta o'g'il, 5ta qiz. Xonzoda begim edi. Ikkinchisi Mehribonu, uchinchisi Shahribonu, to'rtinchisi Yodgor sulton va beshinchisi Ruqiya sulton begim edi. Demak 5ta qiz qolgan Umar shayx mirzodan va ularni taqdirlari haqida ham Bobur to'xtaladi. Aytadiki, demak Umar shayx mirzoning birinchi qizi bu Xonzoda begim edi. Men bilan birga bir onadan tug'ilgan edi deydi. Onamning ismi Qutlug' Nigor xonim edi deydi. Ana endi Qutlug' Nigor xonim kim degan savol sizda paydo bo'ladi. Bobur u savolga o'zi javob bera boshlaydi. Qutlug' Nigor xonim Toshkent xoni Yunus xonning qizi edi deydi. Yunus xon kim edi deydi. Yunus xon Chingizxon avlodidan edi, Chig'atoy naslidan edi deydi.
qanday qilib Toshkent taxtiga kelib qoldi degan savolga javob bera boshlaydi. Mo'g'ulistonda mo'g'ullar o'rtasida jang bo'ldi. Yunusxonning dadasidan keyin Yunusxonni ukasi bor edi. Ikkisining o'rtasida katta urush bo'ldi. Yunusxon ukasidan yengilib Tabrizga qochib ketdi. Sultan Abu Said Mirzo, ya'ni meni bobom, Tabrizdan uni olib kelib Toshkentga xon qildi va unga Sag'richi beklari qizi bo'lgan Eson Davlat begimni olib berdi. Eson Davlat begim meni buvim edi. Va Eson Davlat begimdan Qutlug' Nigor xonim tug'ildi. Eson Davlat begimdan 3 ta qiz ko'rdi. Demak, birinchisi Qutlug' Nigor xonim, ikkinchisi Mehr Nigor xonim, uchinchisi Xo'b Nigor xonim edi deydi. Mana shunday qilib biz tasavvurimizda demak, bu sulola va mana shu demak sulton xonimlar, ya'ni malikalar haqida bizda ma'lumot paydo bo'ladi. Mana shu o'rinda demak biz Qutlug' Nigor xonim bilan tanishamiz. Eson Davlat begim, demak mana shu ayollarning ismlari kela boshladi. Yunusxonning yana bir ayoli Shohbegim edi. Shohbegimdan ham farzand ko'rgan. Shohbegimdan tug'ilgan farzandi Sulton Nigor xonim edi. Boburning xolalari bular, ya'ni. Endi bularni har birlar taqdiri haqida ham Bobur bizga ma'lumot beradi. Xo'p, Sulton Nigor xonim taqdiri endisa meni mutolaa jarayonida birinchi marta o'qiyotganimda hayron qoldirgan edi. Chunki Sulton Nigor xonim bir ajoyib taqdir sohibasi ekan. Ozgina endi jumla, juda kam ma'lumot. Aslida bir 2-3 satrga sig'gan, lekin tasavvur qilsangiz juda hayratlanarlik. Misol uchun aytadiki, Sulton Nigor xonim dastavval Samarqand podshosi Sulton Mahmudga demak turmushga chiqdi. Sulton Mahmud kim edi? Umar Shayx Mirzoning ukasi edi. Ya'ni Boburning amakisi. Demak, aka-ukalar, demak Sulton Ahmad katta farzand bo'lgan Abu Saidning, ikkinchisi Sulton Umar Shayx edi, endi Bobur dadasi va kenjasi Sulton Mahmud edi. Xo'p, Sulton Nigor xonim taqdiri qanday kechdi? Demak, u Sulton Samarqand sultoni Sulton Mahmudga turmushga chiqdi. Sulton Mahmud taxtda bir muddat o'tirdi va undan Sulton Vaysxon degan bir farzand ko'rdi. Farzandini olib Toshkentga qaytdi va uni Sulton Adik Sulton degan Qozoq sultoniga turmushga berishadi. Adik Sulton ham vaqt soati yetib vafot qilgandan keyin uni yana turmushga berishadi. Qozoq xonlaridan Qosimxonga turmushga berishadi. Ya'ni Mo'g'ul xonlaridan Qosimxonga. Ya'ni aytmoqchimanki, 3 marotaba turmushga chiqadi va 3 marotaba ham faqat podshohlarning nikohida bo'ladi. Undan keyin Qosimxonning vafotidan keyin Qoshg'arga Sulton Saidxon degan podshohning huzuriga ketadi. Ya'ni bir ayolni faqat podshohlar haramida bo'lishi va 3 marotaba turmushga chiqishi va har safar izzat ehtiromda bo'lishi uning zakovati va latofati naqadar yuksak ekanligi haqida menga tasavvur bergan. Demak, shu bilan birga o'sha jamiyatda ayolning o'rni va yana bu haqida alohida to'xtalamiz. Demak, bu masala. Ana undan keyin qizlari haqida ma'lumot bergandan keyin Bobur Mirza, ya'ni o'zining opa-singillar haqida, endi ana undan keyin otasining ayollari haqida ma'lumot beradi. Otasining 4 ta qonuniy ayoli va cho'rilar haqida ham 3 nafar cho'ri haqida ham ma'lumot bergan. Demak, qonuniy ayollarni aslida eng kattasi Fatima degan xonim bo'lgan. U birinchi uylangani bo'lgan, Abu Saidni o'zi olib bergan. Keyin esa Qutlug' Nigor xonim, Ulus og'a va Qorako'z begim degan ayollar bo'lgan Umar Shayx Mirzoni. Va bundan tashqari Umid og'acha, Tun sulton yoki Og'a sulton degan 3 nafar yana cho'ri haqida ham ma'lumot beradi. Umuman olganda Temuriylar davrida podshohlarning demak qonuniy nikohdagi ayollar bilan bir qatorida bir qancha cho'rilari, g'unchachilari ham, demak kanizaklari ham bo'lgan. Mana shu demak Boburnomada ayollar haqidagi aynan Umar Shayx Mirzoni haram haqidagi ma'lumotni o'qiganingizda Boburning ayollarga bo'lgan avvalo munosabati bizga ma'lum bo'ladi. Va shu narsani sezamizki, Bobur ayollarga benihoya ehtirom bilan muomala qilayotganligini. Misol uchun onasi haqidagi bir gap meni juda yana diqqatimni tortdi. Onam barcha sarson va sargardonliklarda men bilan birga edi deydi. Ya'ni deyarli qayerga borsam doim men bilan bo'ldi, juda kam muddatgina mendan alohida bo'ldi va Kobulda vafot etdi deydi. O'g'lim to taxtga chiqqunga qadar yonib yurgan. Men bu bir jumla xolos, yoki bir satrda kelayotgan ifoda, ammo nuqtadan kitobxon o'shani bemalol tasavvur qilishi mumkin. Keyinchalik boshqa o'rinlarda buni izohlari berib ketiladi, qaysi o'rinlarda birga edi.
یعنی بر ملیکه نه چنگیزی دیمک ملیکه بر تماندن بر تماندن تیموری ملیکه قطلونگار خانم نه خوشن لرده جنگی لرده قاچقن لی حیات ده اولن ترک کنم استن برگه یورشی بوجود دکات ده بر من نظرم قهرمان لی یعنی ضعیف لیک دلالتی مس بو عین پیت ایا ضعیفه اما عین پیت اون قنچالی کوچلیک متانت لیکن لگن کردم شو این خزه بابر نامدگی دیار لی برچ ایال لرگه من شو تریارنگ ایال لرگه من شو صفت نبرسی بلاده بابر دست اول شو 12 یاست تختیه چکانه ده دولت نباشکار بوده آچق قایدن بیان کلگن آنم قطلونگار خانم و بوهم کتا آنم اسان دولت بیگنی مستقطه گه تیندم دیده و بر جمله کلده دانشمندلیک و تدبرده بوهم اسان دولت بیگم گه ایال لرنه آلده چه آلدگیانی کمیده دیده تین کل آلدگیانی کمیده شیرده تین کل آلدگیانی کمیده دانشمندلیک بابده دیگن سوزنه اوزه بابر ایال لرنه دانشمند تدبیر صاحبسه دی بلشه اولرنه کریک ارنده مستقط لرنه آلشه آیدن نشده یا که این پیده او ایال لرنه ایرم نقصان لرنه هم دیمه کزدن قاچر میده مثال اچون اتسنه هرمده دیلی که حتا قلگن ایال لرنه هرمده چطلتلگن لگن ایتده سلطان حسین نین ایال لر حق ده گپرگنه ده اونین کت ایال سنجر مرزا مروی دیگن بر آدم نه قزه بلده بیکه سلطان دیگن و دیده بعدی از زمان اوندن تغولگنه دیده به نهایه تل اچق بر خاطن ایده دیده و خدا اونده خاطن نه سقلسن دیده آخر آقابت سلطان حسین اونگه جوابنه بیرو قتلده نمیم قلسن که اوزه حقیقت دیمک سلطان حسین طرفه دیده دیده منشون دیده تامال لریم بار یا که زهره بیگم حق ده گپرده زهره بیگم بو سمرقند پادشاسه سلطان محمود نین غنچچسی ایده و او اوزه اصل غنچچه یعنی خاتون مقامی گیت مگنده یعنی ایالیک پادشان خاتونه بولش بو علاقه ده ملیکالیک مقامی ده غنچچه ایسه یعنی بونو بس تاریخی فکت سواده بلشمز کرک ایاللرنه سلطان حرامنگی تیارل بیروچی وزیفه صاحب است غنچچه دیده یعنی و او غنچچلیک مرتبه است بوسه هم سلطانه یعنی کونلیگه یول تپال گن و شنیندک سیاست که براز آرالش کن و به نرسان بابر قرار لگن سلطان حسین نین یه نبر خاطر بار مشهور اسم بو حدیچه بگم حدیچه بگم حقا هم اچه سلوی فکر لره تاده حدیچه بگم اقلسز خاطر نیده دیده نادان نیده لیکن اوزن اقلی دیب اویلب جده کب اشتر گره لشرده و منو شیرده بز انق معلومات نکورمز بدیو زمان نین اغل محمد مومن مرزانه اینن حدیچه بیگم اولدرترده دیده و سلطان حسینین 14 تا اول باریده دیده 14 تا اول دن دیرلی برچه سی اولده و بگم بیت محمد زمان مرزا تریک خالده دیده اوزن اوش اثر یزد کن پیده دیده بران تا اغل اتفاق بولمده دیده و بطون دنیا تاریخ تاریخ بولو حالا کتا پادشاه بر وقت تحتیه چکنده هم کرمگن سلطان وفات دن که یعنی حسین وفات دن که تخت که بعدی از زمان و مظفر مرزا بر وقت تخت چخت دیده و خدیجه بیگم نی اوینه اده دیده و سلطان حسین سلطنت نه ضعیف لشپ کتیش ده هم اینن خدیجه بیگم خطا لر علاقه ده سبب بوده دب ایتاده یعنی خلاصه قلب ایتادیم بوسک بابر مرزا دگه دیمک بابر مرزانی ایال لریه بولگه مناسبت و اوش دورده مسلمان جمعیت ده ایال لرگه بولگه مناسبت اکینچه مسئله اوچونسه خلق نه وزمزه یورتمزه دیمک اجداد لرمز نه ایال لرگه بولگه مناسبت نه بله بالش چون بابر نه بزگه شانچلی منبه بولب خزبت خلاله ده